بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إمام شرم بلالي رضي الله عنه حنفي في قدقة نور الإزاح كتاب لرنا أرغانشت دوام إتمز 15 درس مزدن أول 14 درس مزدن عدد كبناءان قسخة قيدر أتمز. 14-chi darsda hayz, nifos va istihoza haqida so'z borgan edi. Hayzning ta'rifi, nifosning ta'rifi va istihozaning ta'rifi keldi. Hayz bemor va homilador bo'lmagan va hayz yoshidan o'tmagan ayolning rahimi, bachadonidan chiqadigan qondir deyildi. Hayzning eng kam muddati 3 kun keladi va o'rtasi 5 kun va eng ko'pi 10 kun deyildi. Nifos tug'ruqdan keyinoq chiqadigan qon bo'lib, eng ko'pining muddati 40 kun deyildi, kamining chegarasi yo'q. Ya'niki, nifos qoni ko'rilmasligi ham mumkin. Istihoza hayzda 3 kundan kam kelgan yoki 10 kundan ortgan qon, nifosda esa 40 kundan ortgan qondir deyildi. Ikki hayz orasidagi poklikning muddati Hanafi ulamolarimizning taqdirlari bo'yicha 15 kun deb belgilangan. Ko'pining chegarasi yo'q. Illoki istihoza bilan balog'atga yetgan ayolda bundan mustasno. Ya'niki bunday ayol hayzni 10 kun hisoblaydi, poklikni 15 kun hisoblaydi va nifosni 40 kun hisoblaydi deyildi. Hayz va nifos bilan nimalar harom qilinadi deyilganda, namoz o'qishlik, roza tutishlik, Qur'ondan biror oyatni o'qishlik, ho yoddan bo'lsin, ho qarab. Uni, ya'niki oyat yoki Qur'onni g'ilofsiz ushlashlik, masjidga kirish, tavof qilish, yaqinlik qilish yoki kindikdan osti va tizzagacha bo'lgan yerdan huzurlanish ham nima harom deyildi. Ha, poklik nima bilan batamom bo'ladi degan savolga, agar qon, hayz va nifosning ko'pi bilan tugasa, g'usulsiz ham yaqinlik qilishlik mumkin. Bu birinchi holat. Ikkinchi holat, agar ayol o'zini odati bo'yicha shu eng ko'p muddatdan kam holatda, kam muddatda tugasa, uch narsadan biri bilan yaqinlik qilish joiz deyildi. Birinchisi, g'usul qilib olsa. U bilan nima bo'ladi? Pok bo'ladi deyildi. Ikkinchisi, tayammum qilib namoz o'qigandan so'ng. Uchinchisi, qon to'xtab, g'usul qilish va namozning takbirasini aytish va undan ko'p vaqti bo'la turib, g'usul ham qilmadi, tayammum ham qilmadi va namoz ham o'qimasdan namoz chiqib, ayolning zimmasida qazosi vojib bo'lsa, unda ham yaqinlik qilishlik joiz deyildi. Va hayz va nifos bo'lgan ayollarning zimmalarida ro'zaning qazosi vojib bo'ladi, namozning emas deyildi. ما يحرم بالجنابة ويحرم بالجنابة خمسة أشياء الصلاة وقراءة آية من القرآن ومسها إلا بغلاف ودخول مسجد والطواف جنوب لكتا نمالار حرام قلنا ده جنوب بولغان كشي ده كشي جا بيش نرسة حرام بولا ده نماز اوقشليك قرآن دان آيات اوقشليك اونه يازو ده آيات يوكي قرآن ده غلافسز اشلاشليك مسجد جا كرش طواف قلش ما يحرم على المحدث ويحرم على المحدث ثلاثه اشياء الصلاه والطواف ومس المصحف الا بغلاف تهارتсиз одамга нималар харом қилинади тахоратсиз одамга 3 нарса харом қилинади намоз ўқишлик тавоф қилишлик Қуръонни ғилофсиз ушлашлик хукмул истиҳадати ва ма юшабиҳуҳа ва дамул истиҳадати каруъаф даимин ла ямнау салатан ва ла сауман ва ла ватъан وتتوضا المستحاضه ومن به عذر كسلس بول واستطلاع بطن لوقت كل فرض ويصلون به ما شاءوا من الفرائض والنوافل ويبطل وضوء المعذورين بخروج الوقت مستحاضه و unga o'xshaganlarning hukmi istihoza qoni doim burundan qon oqishiga o'xshash bo'lib namozni ham ro'zani ham va yaqinlikni ham man qilmaydi mustahoza va bavl yoki yelni tuta olmaydigan uzrli odamlar har bir farzning vaqtiga tahorat qiladilar.
har bir farzning deganimiz peshin, asr, shom va shu kabilarning vaqtiga, vaqti kirishi bilan tahorat qiladilar. U tahorat ila xohlaganlaricha shu vaqtni ichida farz va nafl namozlarni ado qilishlari joiz bo'ladi. Uzrli odamlarning tahorati vaqt chiqishi bilan sinadi. Ya'niki, tahoratni sindiradigan narsalar va shunga qo'shimcha vaqt chiqishi bilan ham ularning tahoratlari sinadi. Mata yasiru ma'zuran va la yasiru ma'zuran hatta yastawi'ibahu al'udru waqtan kamilan laysa fihi inqita'un biqadri al-wudu' wa as-salah wa hadha shartu thubutihi wa shartu dawamihi wujuduhu fi waqtin ba'da dhalika wa law marra وشرط انقطاعه وخروج صاحبه عن كونه معذورا خلو وقت كامل عنه. Yuqorida istihoza bo'lgan ayol va shunga o'xshagan uzrli kishilarni zikr qilindi. Bunday odamlar qaysi holatda uzrli deb hukm qilinadi degan savolga javob berilmoqda. Uzr tahorat olib namoz o'qishga yetadigan vaqt miqdoricha to'xtamasdan bir namoz vaqtini to'ldirmagunicha uzrlik hisoblanmaydi. Bu uzrlikni sobit bo'lishlik sharti. Ya'niki, bir kishini burnidan to'xtamay qon oqayapti. Bir namoz vaqtini ichida shu qoni to'xtab, tahorat olib, namoz o'qishligiga yetadigan miqdoricha bu qon to'xtab turmadi. Yoki o'sha boshqa uzrlari. Yel chiqib ketishligi yoki yiring chiqib turishi yoki o'sha ayol kishida istihoza bo'lgan ayol kishida bir farz namozni vaqtida shu ishlarni qilishga yetarlicha nima vaqt topilmasa bu odam bu kishiga bu shaxsga uzrlik hukmi beriladi. Ana endi bu uzrlilik sobit bo'lishligi hukmi ekan. Uning davom etishi sharti bunday kishi shunday holatdan keyin, ya'ni uzrlik deb hukm berilgandan keyin har namozning ichida bir marta bo'lsa ham shu uzri qoni yoki shunga o'xshagan narsasini kelishligi bilan bu davom etaveradi. Uzrning to'xtash sharti. Uning to'xtashi va egasi sohibi uzrlikdan chiqishining sharti u, ya'niki uzr o'sha qon oqishi yoki boshqa uzrli narsalari bir to'liq vaqt bo'lmasligi, oqmasligi, chiqmasligi kerak. Shu bilan bu shaxs sohib uzrlikdan chiqdi deb hukm beriladi. 15-darsimizga nihoya yasaymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.